farg'ona viloyati uchko'prik tumanining sultonobod qishlog'ida yashagan fermer <laughs> qi ikki yashar akmaljon otabekov 9 iyul kuni o'z dala shiyponida osilgan holda topildi marhum yaqinlariga ko'ra akmaljon o'zini osishdan oldin dala shiyponi eshigini ichkaridan qulflab olgan va ukasiga qo'ng'iroq qilib chaqirtirgan marhumni yaqindan bilgan fermer uning o'z joniga qasd qilishiga hokimlik tomonidan rejadan ortiq bug'doy topshirishga majburlagani sabab bo'lganini iddao qilmoqda uchko'prik tumani hokimlik axborot xizmati rahbari tumanda birorta fermer bunday majburiyat yuklanmaganini fermerning o'limidan esa mutlaqo xabari yo'qligini aytdi tafsilotlar bilan men sadiriddin nashur uchko'prik tumani ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi akmaljon otabekovning o'limini tasdiqladi ha o'zini osib qo'yibdi deyishyapti de şey lekin bu haqda ma'lumotim yo'q bu ish bilan tuman prokuraturasi shug'ullanyapti dedi mulozim akmaljon otabekovni yaxshi taniydigan yani ismi sir qolishini so'ragan uch ko'priklik fermerlardan birining aytishicha voqea to'qqizinchi iyul kuni ertalab marhumning dalasida sodir bo'lgan ukasining aytishicha akmaljon ertalab soat sakkizda tezda dalaga yetib kel komissiya kelarmish deb qo'ng'iroq qilgan ukasi borsa dala shiyponi ichidagi uyga kirib eshikni ichkaridan qulflab o'zini osib qo'ygan ekan tezda arqonni kesib tushirib olsa allaqachon joni chiqqan ekan bir xat ham yozib qoldirgan deyishadi lekin u xat hozir kimning qo'lida bilmayman deydi fermer uning iddao qilishicha bir ikki kun avval tuman hokimi rejadan ortiq yana besh tonna bug'doy topshirasan deb bosim qilayotganini akmaljonga aytgan akmaljonning yeri suv ta'minoti juda ham qiyin bo'lgan obod o'lka cho'l hududida yigirma olti gektar yeri bor shartnomasi ellik bir yarim tonna bug'doy topshirish edi u ellik biru olti qilib bajargan hokimlik yana qo'shimcha besh tonna bug'doy talab qilayotgan ekan o'zi cho'l hududida g'alla yetishtirish juda qiyin yana bunig ustiga qo'shimcha g'alla so'rash hokimlik uchun yangilik emas viloyat uchun respublika uchun besh tonna o'n tonna qo'shib ber deb ezib yuborishadi deydi fermer ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir fermerning aytishicha akmaljon va boshqa fermerlar shu paytgacha o'tgan yili klasterga sotgan paxtasining pulini ololmagan haqiqatdan hokim juda qiynabordi fermerning ko'z tikkani shu bug'doy edi chunki klaster hali ham aksariyat fermerning paxta pulini bermagan mana qo'shni buvayda tuman rejadan ortiq ikki yuz tona topshirgan xolos bizning tuman ming tonnadan oshiq topshirsa ham yana fermerlarni qo'ymayapti hozir bizda asosiy rejadan tashqari yana to'rtta reja bor birinchi respublika rejasi viloyatni rejasi tumanni rejasi va hokimning o'zini rejasi misol uchun yuz tonna shartnomadagi reja bo'lsa qo'shimcha rejalar bilan bir yuz ellik tonnaga borib qolyapti shunda ham qiynayaptida deydi fermer uchko'prik tumani hokimligi axborot xizmati rahbari azizjon ermatov o'ninchi iyul kuni ozodlik bilan suhbatda bir kun oldin fermerning o'zini osganligi voqeasidan mutlaqo xabari yo'qligini aytdi yo'q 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 unaqa voqea sodir bo'lmadi meni umuman xabarim yo'q hozir sizdan eshitib turibman dedi azizjon ermatov matbuot kotibi fermerning o'zini osishiga ortiqcha bug'doy topshirishga majburlangani sabab bo'lishi haqidagi iddaolarga bunday deb javob berdi uchko'prik tumani bug'doy planini viloyatda ikkinchi yoki uchinchi bo'lib boshida bajargan bizda bug'doy mo'l ko'l bo'ldi plandan ortig'i fermerlarning o'zlariga ge, ishchilariga qolgan birorta fermerning rejasidan ortiq bug'doyi olinmagan dedi azizjon ermatov marhum qirq ikki yashar akmaljon otabekovning o'n birinchi sinfda o'qiydigan bir o'g'li yetim qoldi o'zbekistonda hukumat rejasini bajarish bosimi bor bug'doyni o'rib olish ortidan fermerlarning o'z joniga qasd qilish hollari tez tez uchrab turadi jumladan o'tgan yilning yigirma to'rtinchi aprel kuni qoraqalpog'istonning beruniy tumanida yigirma to'qqiz yoshli fermer o'z uy molxonasida o'zini osib qo'ygandi beruniy tumani hokimligining ozodlik suhbatlashgan xodimi fermerning yeri ruxsatsiz ekin ekkani uchun olib qo'yilganini tasdiqlagan edi qo'yilgan